Navbatdagi mashinamiz Matiz 2008-yil nechi pul deyapsizlar? 3200 tushib berishar ekan. Mashinani tablosi yangi qo'yilganmi? Tablosi yangi qo'yilgan yoki 200 ming yurgan. Ha, 200 ming yurgan. Ko'raverasizlar. Kraskalar qayerda? Kraskalar 10%, 10%, 15% bor. Bu ham propanda ekan. Zapaskalar bormi? Propan. Yo'q, tros ana. Propan ham yangi ekan. Boshqa benzin jamchali yemaydi. Benzin ham yuraveradi. Telefon raqamlaring? 93 516 78 73. Shu raqamlarga email qilaverasizlar.